Olimlarimiz aytadilar, musibat bandaga kuchayaveradi. Musibat ortaveradi. Banda aytadiki, bo'ldi deydi, chidolmayman deydi. Toqatim qolmadi deydi, birodar. Mana shu joyi kelganda siz chidang. Nega? Qorong'u bo'ladi, sekin qorong'ulashaveradi. Sekin qorong'u bo'ladi. Tim qorong'u bo'ladi. Tim qorong'udan keyin nima bo'ladi? Qayta tong otadi, yana yorishadi. Tim qorong'u bo'lgandan keyin biling, o'sha musibatni oxiri. Chidolmayman deysiz-ku o'sha paytda. Bo'ldi, oxiriga yetib keldim deysiz-ku, demak o'sha musibatni oxiri bo'ladi. Undan keyin tong yorishaveradi. Tim qorong'u bo'lgandan keyin kun yorishadi, birodar. Mana shuning uchun Alloh taoloni fazlidan so'rayotgan holatda, birodar, sabr qiling. Alloh taolo sizga yaxshilik beradi. Kimga